Yoshim 24da, lekin yoshimga nisbatan yuzimdagi muammolarim, ko'rib turganinglardek, peshona hamda yuzimda и mana bu ko'zim tagidagi ajinlarim mimika qilmasam ham judayam mana bu ko'rinib ketyapti. Va eng katta muammolarim bu носогубка larim osilib qolgan. Va bu muammolarimni yechimini qidirish uchun man bir yildan ortiq judayam ko'p kosmetologlarni ishlarini kuzatdim. Nimaga aynan Iroda kosmetologni oldlariga keldim? Chunki ularni ishlarini anchadan beri kuzatib kelyapman hamda ular klientlarga bittada foydali va o'zlari uchun kerakli bo'lgan maslahatlar hamda muolajalarni qilyaptilar. Menga ham, xudo xohlasa, hozir full face muolajasini qiladilar. Natijasini birgalikda ko'rib baho berasizlar. Avvalgidan ancha va bittada samara beradi degan umiddamiz va Iroda opani ishlarini kuzatamiz. Bu patsientimiz full face muolajasi uchun kelganlar. Full face muolajasi asosan qanday yuzlar uchun tavsiya qilinadi? Full face, mana, patsientda ko'rib turibsizlar, носогубка lar osilgan, брыли lar osilgan va mimika qilmagan hollarda peshona atrofida va ko'zlarida chiziqlar bor va ajinlar bor. Bularni faqat full face muolajasi bilan chiroyli qilib, контурный qilib tortib berishimiz ham mumkin. Hozir patsientimizdagi скула lari bilan ishlab beramiz va брыли sohalari va черта lari bilan ishlab beramiz. Peshona, ko'z atrofiga botoks muolajasi qilinadi va natijasini до после qilib videoni oxirida qo'yaman. Har bir protseduradan oldin обязательно patsientimizni yuzini tozalab olamiz, chunki ko'p patsientlar makiyaj bilan kelishadi и ko'chadan kelganligi sababli har xil infeksiya, mikroblar bo'lishi mumkin. Ularni tozalab olgan holda keyin inyeksiya jarayoniga o'tishimiz ham mumkin. Patsientimizni yuzlarini чистка qilib muolajaga tayyorlab oldik. Hozir yuzlarini 30-40 minutga muzlatib qo'yamiz va full face muolajasini keyin boshlashimiz ham mumkin. Full face uchun yuzlarini tayyorlab oldik. Endi full face bilan ishlash uchun носогубка lari tushgan, брыли lari va konturlarini chizib olamiz. Qizimiz kilo berganligi sababli yuzlarida osilish bor. Ko'rib turganinglardek, kilo bergani uchun yuzda kontur yo'q. Носогубка ga og'irlik tushgan, yuz teri osilgani uchun keyin брыли ga tushgan. Biz hozir nima qilamiz? Черта lari bilan ishlab beramiz, скула lar bilan ishlab beramiz. Peshona, ko'z atrofi ajinlar bilan ishlab beramiz va jag' qismlari bilan ishlab beramiz. Bitta muolajada butun muammoni hal qilib beramiz. Va bu patsient aytyapti, suvagimga tegdingiz deyaptilar. Chunki men suvay bilan ishlamasam, gel terini orasida qoladida, ko'p patsientlar shikoyat qiladi. Nimaga jog'imda o'ynaydi, qilgan gelim o'ynab turadi. Suvakka ishlamagani uchun, u gel terini ichida yurgani uchun o'ynaydi. Yuz anatomiyasini va bu sohani tushungan barcha kosmetologlar inson tanasida shu jog' sohasi bilan ishlayotganda suvayni his qilishi kerakki, o'sha joyga gelni jo'natish kerak. O'zdan keyin mana shu endi bitta turib berasiz, ajinlaringizni ko'rib olaylik. Qattiq kulib beramiz. Boshimizni ozgina, yo'q, unaqa kulmang. Морщинка laringiz bilan kuling, aktiv kuling. Ana. Qoshingiz ko'tarilishini xohlaysizmi? Yoki kerak emasmi? Bitta qattiq kulib bering hozirgidaqa. Ha. Qoshingizni o'rtaga jahl qiling. Fi qiling. Fi. Kulib kelyapti. Fi qiling. Jahl qilmang. Fi qiling. Fi, o't. O't. Endi chaynoq. Chaynab bering. Qattiqroq chaynang. Endi qattiq qilsang. Endi qoshingizni tepaga ko'taring, peshonangizni tirishtirib bering. Qilamiz buni. Full face muolajasidan so'ng hamma patsientlarimga uyda qilishlari uchun massajlarni aytaman. Siz ham bir hafta davomida qattiq massaj qilasiz, xo'p? Yuzingizni faqat tepa tarafga и mana konturlaringiz bilan buni massaj qilasiz. Buni faqat muolajadan keyin emas, ayol qizlarimiz uyda bo'sh vaqtinglarda qolganda yuzinglarni massaj qilsalaring ham, charchaganim uchun uzr. Massaj qilishinglar bu yuzlar uchun rosa foydali. Qon aylanishini tezlashtiradi. Yuzinglarni yana ham yoshroq ko'rinishiga olib keladi. Erta qarishi oldini oladi massaj qilish ham. Patsientimizga konturlari va skulalari bilan ishlab berdik va peshona ko'z atrofi bilan botulotoksiy muolajasini qilib berdik. Bizda bu muolaja asosan poralar bilan ishlaydi, konturlarni ko'tarib beradi, brilyalarni ko'taradi, peshona ko'z atrofidagi barcha ajinlarni yoyib beradi. Ko'p patsientlarimiz so'raydi, full face bilan full botoksni nima farqi bor? Full face filler bilan ishlanadi, chertalar chiqariladi, skulalar bilan ishlanadi. Full botoksda faqat yuzdagi ajinlar bilan ishlanadi, platizmalar bilan ishlanadi. Hozir buni farqini bilib oldinglar. Keyingi safar bemalol full face xohlasanglar, full botoksga, full filler xohlasalar, full face muolajasiga kelishinglar mumkin. Yuzingizga muolaja qilinganligi sababli boshimizni egmaymiz, 4-5 soat faqat tik bosh bilan yuramiz va 2-3 soatdan keyin yuzimizni massaj qilishni boshlaymiz. Bir hafta davomida yuzimizni massaj qilamiz. Saunaga, sport zallariga borish umuman mumkin emas. 15 kun, 20 kundan keyin korreksiyaga bemalol kelishingiz mumkin. Rahmat kattakon. Yuzdagi muammolaringiz uchun professional yordam olmoqchi bo'lsangiz, video ostida Telegram linkimni qoldiraman. Bemalol Telegram kanalimga o'tib, o'zingizga kerak barcha savollar uchun javoblarni olishingiz mumkin va bepul konsultatsiyamga kelishingiz mumkin. Bugun Iroda kosmetologda yuzimga full face muolajasi qilindi. To'g'risi menda anchadan beri ishlarni kuzatib yurganligim bois ozgincha qo'rqdim to'g'risi. Endi ukol nimalar bo'lgani hisobiga og'risa kerak, yo'q, chidasa bo'lar ekan, muzlatilgan hisobiga chidab, to'liq qilib berdilar. Menga eng yoqqan tarafi, ishlaganlarda har bir klient bilan o'zlarini, klientga nima kerak, qanaqa problemasi bor, har bittasi bilan alohida ishlayaptilar. O'sha jihatlari и ishlarni natijalari bittada bilingani hisobiga juda ham yoqdilar. Xudo xohlasa nasib, boshqa yuzimda muammo bo'lsa ham, albatta Iroda opaga kelaman. Ishlariga juda ham yaxshi ishlarkanlar. Omad tilayman. Rahmat kattakon.